Listening part 4, completing a summary. Salom hammaga, men Shahzoda, mana section number 4 ga ham yetib keldik. Section number 4 juda ham qiziq, juda ham qiziq. Section 1, 2, 3 dan ancha farq qiladi. Xo'p, section number 4 da completing a summary question type talab olindi. Ko'pchiliklaringiz bu question type o'zi yaxshi bilmasliklaringiz ehtimoli katta, yoki bilsangiz ham xato tushunchaga ega bo'lgansiz deb o'ylayman. Demak, ko'ramiz. Section number 4, yoki part number 4, summary completion. Eng ko'p uchraydigan question type'lar bu aynan sectionda va bu section o'ziga xos, juda ham o'ziga xos. IELTS o'zi, Cambridge o'zi section number 4 ni eng murakkab section deb tanlab olgan. Lekin ko'pchilik studentlar siz ham section number 4 ni section number 3 dan ko'ra yaxshiroq bajarayotgan bo'lishingiz mumkin. Comment sectionda ham YouTube'dagi qolgan darslarimizda izohlar qismida qoldirdingizki, section 3 ni ko'raylik, multiple choice qiyin, shuni bajaraylik deb ko'pchilik talab bergan. Section number 4 ni oson deb o'ylashingiz mumkin, chunki xuddi section number 1 ga o'xshab, bu ham gap fill degan tushunchangiz borligi ehtimoli bor. Demak, bu unaqa emas. Eng katta ishlaydigan narsamiz bugun bitta misconception ustida ishlaymiz. Xato tushunchi ustida bu gap fill. Fill deb o'ylangan xato tushunchani ustida ishlaymiz. Demak, studentlar yana ikki xil guruhga bo'linadi. Birinchi guruh studentlar o'zi hamma skillni qilmagan bo'lsa ham, IELTS da zo'r bo'lmasa ham, lekin section 4 dagi summary completion yaxshi aytishadi. O'rtacha 7 ta, 8 ta to'g'ri javob topa olishadi. Ikkinchilari summary completion ni yaxshi qilisha olmaydi. O'rtacha 4 ta, 5 ta topishadi. Demak, o'zi muammo nimada edi? Yaxshi qilaman degan 7-8 ta topadigan bola nega doim 10 ta topa olmaydi va buni nimaga Cambridge eng qiyin question type deb yoki eng qiyin section deb aytadi? Section 3 ga nisbatan. Demak, bunda kerak bo'ladigan skill bizda identifying main ideas, understanding how ideas are connected, ya'ni ideyalar bilan ishlayapmiz. Demak, bu juda ham qiziq. Qolgan sectionlarga o'xshamagan holatda section number 4 identifying main ideas ko'rinmasida nimani ko'rib chiqamiz? Completing a summary. Summary so'zini o'zi ma'nosi xulosa degani. Xulosa bu bir sizga paragraf beradi yoki keyroq paragraf beradi va o'sha paragrafdagi tushib qolgan so'zlarni to'ldirishingiz kerak. Buni gap filldan farqi gap fill xos bo'ladi, mos bo'ladi section 1 ga, part 1 ga. Nega? Chunki sizga bir bo'sh joy turadi. O'sha bo'sh joyga aniq specific information yozib qo'yishingiz kerak. Lekin section number 4 da unaqa bo'lmaydi. Sizga aniq 1, 2, 3, 4 informatsiya davomiyligi bo'lmaydi. Shu uchun juda ham ko'p balli o'sha 5, 6 atrofidagi studentlar ayrim vaqtlarda section number 4 da informatsiyani yo'qotib qo'yadi. Ya'ni birinchi, ikkinchisini bajara olishingiz mumkin, yoki bajara olmasligingiz ham mumkin. Lekin section number 4 da adashib qoladigan studentlar ham yo'q emas va men sizlarning bittangizga gapirayotganimga ishonchim komil. Demak, nega adashib qolasiz? Demak, siz main ideani topa olmaysiz. Main ideani topish nima uchun kerak? Chunki IELTS har bitta sectionda ma'lum bir ko'nikmani, qobiliyatni tekshiradi. Bu nima desa, masalan, section number 1 da aytdik, spellinglarni to'g'ri yozish, raqamlarni to'g'ri yozish, aniq informatsiyani to'g'ri yozish. Section number 2 da o'ziga xos bo'lgan mapda yo'nalishlarni to'g'ri topish ko'nikmasi. Section number 2 da multiple choice ham bor. Ko'pchiligingizga o'sha free PDF da bepul o'sha izohlar qismidagi PDF dagi exercise'larni bajargan bo'lsangiz, multiple choice savol ham bor edi. Unda qiynalib qolgan bo'lishingiz ham mumkin. Keyinchalik multiple choice o'tildi, lekin section number 2 ni multiple choice bilan section number 3 ni multiple choice ni farqi bor. Xudo xohlasa, demak, u lessonga ham yetib boramiz. Demak, section number 2 da IELTS sizdan kutadigan yoki tekshiradigan ko'nikmasi bu maplar bilan qaraganimizda yo'nalishlarni to'g'ri topish. Section number 3 da juda ham ko'p argumentlar orasidan qilingan qarorni to'g'ri tanlab olish, ya'ni choice'lar orasida to'g'ri tanlab olish qobiliyati tekshiriladi va section 3 ni keyingi question type'lari bor, masalan, flowchart completion bor, ko'pchilikni qiynab qo'yadi. Ayniqsa oxirgi oylardagi tushayotgan imtihon savollarida section number 3 da o'sha flowchart completion juda ham ko'p bosh og'riqlarga sabab bo'lyapti. Bunga ham e'tibor beramiz.
Hali unda lesson qilmadik, xudo xolasa unda ham lesson qilamiz. Va matching degan question tablasi bor. Ular ham sizdan o'sha optionni tanlashingizni tekshirish maqsadi. Endi bunda nimani tekshiradi desak, agar completing a summary da part 4 Cambridge part 4 ga e'tibori shundaki bu academic part. Mana ko'pchilik aytadi section 3 bilan section 4 academic deb, yo'q. Section 3 da ham u discussion ikkita studentda o'zaro muloqoti, ikkita talaba o'zaro muloqot akademik temada bo'lishi mumkin, akademik mavzuda, institutda o'qishidagi imtihonlar mavzusida bo'lishi mumkin, lekin ikkita taraf va ikkita talabaning muloqoti 100% akademik bo'lmaydi. Va kontekst ham unchalik qiyin bo'lmaydi section 4 ga nisbatan. Section 4 da bittagina lecturer yoki o'sha person sizga akademik mavzuda leksiya beradi, ya'ni ma'ruza beradi yoki bir prezentatsiya qilib beradi. Bu boshidan oxirigacha xuddi bir akademik maqolani o'qib bergan kontekstda bo'ladi. Va shunda akademiklik maqsadida IELTS sizga sekin section 4 oxiri 4-part bilan sizni silliq readingga o'tkazmoqchi. Sizga yangilik bo'lgan bo'lishi mumkin, yangi gap bo'lgan bo'lishi mumkin. Qaytarib o'taman. Section number 4, demak o'sha section number 4, IELTS da konteksti, uni strukturasi, stili, uslubi readingdagi o'sha akademik stillarga o'xshab ketadi. Va siz section 1, 2, 3 chiqib kelganingizdan keyin section number 4 sizni mantiqan o'sha reading kelayotgan reading styliga tayyorlaydi. Demak, bu stil qanaqa bo'ladi desa, agar akademik readingda, значит, ingliz tilini o'zining akademik strukturasi bor, formati bor. O'sha akademik readingda main idea bo'ladi. Main idea bo'ladi. Main ideadan keyin supporting idea bo'ladi. Support degan qo'llab-quvvatlash deganda asosiy argument keladi. Va o'sha asosiy argumentni qo'llab-quvvatlab qolgan argumentlar keladi. Asosiy argument bitta odatda gapda keladi va qolgan supporting argumentda bir nechta gaplar kelgan bo'lishi mumkin. Undan keyin masalan example kelishi mumkin. Yo'q, qanaqadir specific detallar kelgan bo'lishi mumkin. Ular odatda example bo'ladi. Demak, bu ham bitta yoki ikkita gapda kelgan bo'lishi mumkin. Demak, aytib o'tdik, bu akademik ingliz tili akademik format strukturasini eng common shakli, eng ko'p uchraydigan shakli va IELTS section number 4 da ham shu practice qilinadi. Bu qobiliyat ustida ishlaymiz. Qanaqa ishlaymiz desak, we have to develop. Demak, mana shu ko'nikmani rivojlantirishimiz kerak. Understanding how ideas are connected. Agar mana shu ikkita ideya, ya'ni fikrlar, ikki xil qismi, paragraf yoki tekstni har xil qismlarini bir-biriga bog'liqligini, o'tish joylarini yaxshi bilsak, agar xudo xolisi section number 4 na ham ancha ishonch bilan va xatosiz bajarishni o'rganamiz. Keling, mana shu ko'nikmalarni ustida ishlash uchun bir nechta mashqlarni ko'rib chiqamiz. Sizlarga section 4, part 4 uchun o'ziga xos bitta exercise tanlab oldim. Rostdan aytsam, mana shu darsdan oldin juda ham ko'p variantli, uslubli metodlar bor edi. Aynan shu metodni tanlab olishga qaror qildim. Demak, bu metod, bu exercise'imizning maqsadi sizda umumiy qaysi savol bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa topikda, ya'ni juda ham ko'pchilik section number 4 da uchratadigan muammoski, ayrim topiklar, значит, mavzular ularga tanishroq. Masalan, technology bo'lsa agar, technologyga oid bo'lgan so'zlarni biladi, o'qib yurgan, shuning uchun to'g'riroq javob topadi. Boshqa holatlarda esa, masalan, environment haqida bo'lsa, environment yaxshi bilmaydi, yaxshi tayyorlanmagan so'zlar bilan tanish emas, shuning uchun environment temasidan topikdan yaxshi to'g'ri ball topolmaydi. Xudo xohlasa, hamma topikdan, hamma kitoblardan, har xil uslublarda tushadigan section number 4 dan to'g'ri 100% to'g'ri javob topishi ga kerak bo'ladigan ko'nikmani ustida ishlaymiz. Bunda nima qiladigan bo'ldik? Bizda har xil kontekstlar bor. Ya'ni section number 4 da aytdikki, bir akademik maqolani o'qib bergandek bo'ladi yoki bir o'sha ma'ruzani o'qib beradi. O'sha bir mavzuda, ma'lum bir mavzuda. Demak, unda sizda o'sha maqolada yoki o'sha prezentatsiyada bo'ladigan qismlarni, bo'laklarni bilishingiz keraksiz. Bu qanaqa bo'lishi mumkin? The methods used in a study. Bir ilmiy izlanishda bo'lib o'tgan, oborilgan metod na haqida gapirayotgan bo'lishi mumkin yoki the effects of an action. Bir action bo'lsa, o'sha actionni effects sizga kerak. Yoki the reasons for an action.
bir harakat qilingan, o'sha harakatni sababi berilayotgan bo'lishi mumkin. Endi bu har bitta kontekstimiz, har bitta pointimiz o'z ichiga bir nechta gaplarni jamlashi mumkin. Aynan bitta methodni ta'riflaymanda, o'sha o'rtacha 10 minut bo'ladi, section number 4 da kontekst. O'sha bir nechta paragraflarni gapirgan bo'lishi ham mumkin. 5 ta, 6 ta gaplarni o'z ichiga olishi mumkin methodni tasvirlashi yoki effect tasvirlashi yoki reasons, effect reasonni ajratish kerak. The effects of an action degani bir harakat qilinadi, bir o'sha actiondan keyin bo'lgan ta'sir, actionning ta'siri. Bunda reasons for an action, ya'ni o'sha actionni qilishdan oldin o'sha actionga sabablar, nima uchun o'sha narsa qilindi. Bu qilishning natijasi, qilingan narsa nima natijaga olib keldi. Bularni yana qaytib aytib o'taman, har birtasi bir nechta gaplarni o'z ichiga olgan bo'lishi mumkin. Conclusions. The conclusion that can be drawn from a research, from a particular research. Demak, siz bir paragraf eshityapsiz, gap eshityapsiz, o'rtacha 1 minut, 2 minut davom etyapti, lekin tushunmayapsiz nima haqida aytib ketayotganini. E'tibor berib qarasangiz, u shunchaki xulosa bo'lgan bo'lishi mumkin o'sha qism. Va findings of an experiment. Bunga ham ehtiyot bo'lish kerak. Finding bilan conclusionni farqi bor. Masalan, siz ham hozir javob berishga harakat qiling. Oddiy savol. Findingsni, topilmalarni, conclusion, ya'ni xulosadan nima farqi bo'lishi mumkin? Xulosada o'zi natijalar haqida gapirilmaydimi? Uni masalan audioni eshitib, juda ham ko'p akademik o'sha reading qilsangiz ham, o'sha listening section 4 ga foydasi tegadi. Agar to'g'ri reading qila olsangiz, reading tekstini to'g'ri analiz qilib bilsangiz. Findings degani bu topilmalar. Topilmalardan kelib chiqib xulosa qilinadi. Ya'ni topilma nima? Bugun havo issiq ekan. Xo'p, endi nima qilamiz shu issiq havo bilan? Mana shu endi nima qilamiz degan narsa bu conclusion qismiga boradi. O'sha xulosaga, xulosa findingga nisbatan kommentariya beradi. O'shanaqa bilan farqlisiz. Bu sizga farqlash nima kerak? Bu sizga control beradi. Ya'ni control degani boshqara olasiz siz. Audio 10 minut davomida section 1, 2, 3 dan farqli ravishda pauzasiz davom etadi, to'xtalishsiz davom etadi. Section undan oldingi sectionlarda farq shu ediki, bitta sectionda bir nechta question type bo'lishi mumkin edi va orasida aytaylik 5-savoldan, 4-savoldan, 6-savoldan bitta to'xtab olardingiz, o'rtacha 30 sekund yoki 35 sekund, ya'ni o'sha yarim daqiqa dam olib olardingiz va keyingi savollarni o'qishga harakat qilardingiz. Bunda unaqa emas, bunda bir nafasda 10 minut, 10 daqiqa tinimsiz gapiradi, juda ham ko'p gapiradi, to'xtalish bo'lmaydi. Bunda o'sha pauzali gap ichida ham pauza bo'lmaydi. Degan narsa bo'lmaydi. Masalan, juda ham o'sha to'xtovsiz bitta tonda butun boshli maqolani o'qib beradi. Shu uchun follow qilish qobiliyati kerak, ya'ni uni izidan borib bilishingiz kerak audioni. Nima deyapti, endi nima demoqchi va shu bilan birga uni tushungan holatda savollarni ham to'g'ri bajargan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Shu uchun siz umumiy audioni 10 minut emasda 1 minut, 2 minut, 3 minutlik bo'laklarga bo'lib, aynan o'sha bo'laklar nima haqida gapirayotganini yoki gapirayotgan gapi nima maqsadda aytilayotganini to'g'ri tushuna olsangiz, yaxshiroq boshqara olasiz, audioni kontrol qila olasiz va savolingizga to'g'ri javob aniqroq, ekstrakt qila olasiz, ya'ni o'sha joydan tanlab olasiz. Xudo xolis. Demak, bir kontekst eshitamiz. Kontekstda 3 ta Adelni alohida audio gapiradi. 4 ta, uzr. 4 ta alohida savol bo'ladi. 4 ta conversationda yoki o'sha speechda native speakerlar gapiradi va siz u gapirgan gapni mana shu type-larga bo'lib chiqishingiz kerak. Qani, method haqida gapiryaptimi? Effectsmi, reasonsmi, conclusionsmi yoki findingsmi? Kelinglar tekshirib ko'ramiz. I don't really understand why you contacted Professor Higgins. He has nothing to do with our faculty. Well, we wanted to understand what impact an invention like this would have on the environment, and that's his area of expertise. 2. First of all, we put video cameras in the animals' cages. Yes, and then we put various tools inside the cages and let the animals back in. We video recorded them over 7 days and nights to see what they would do with the tools. 3. After gathering all of our data,
we looked at the results. We realised that the number of frogs in this area had actually increased over the last 10 years, rather than declined. 4. So what does that all show? Well, I think we can deduce from this that any development in this area should be halted until the animals have all been safely removed. Mana men bu safar boshqacha exercise bajarishga qaror qildim. Javoblarni yozib qo'ymadim siz bilan birga. Qani, siz nima javoblarni yozdingiz? Men bilan tekshiramiz. Birinchisini men o'yladim. Bu yerda not ham oldim. Aytayapti, I don't understand why. I don't understand why did you do this? Men tushunmadim nega unaqa qilding? Deb so'rayapti. Shundan kelib chiqib, men javob C deb o'yladim. Hop, C chiqib ketadi. Undan keyin ikkinchi audioni eshitganimda, first we did this, we placed this, and then we did that, we video recorded them, and then we waited. Shunaqa kontekst bo'ldi. Shundan kelib chiqib, men o'yladim, methods deb o'yladim, A deb o'yladim. A ham chiqib ketdi. Keyingisida, uchinchisida aytayaptiki, results dedi. Results degan gapni aynan aytib qo'ydi. Shu uchun men E javobni tanladim. Va oxirgisida what does this all show dedi. Bularni hammasi nima degani endi, nimani ko'rsatyapti, nimani bildiradi degan savolni o'zidan tushunish mumkin edi bu conclusion deb. Demak, sizni javoblaringiz juda ham boshqacha bo'lishi mumkin. It can be very different from what I chose. Audioni qaytadan eshiting, videoni orqaga aylantirib, qayta-qayta eshiting va bu kontekstlarni analiz qiling. Men sizga va o'zimga yordam berish uchun bir nechta notlar oldim. Bu ular ham juda ham muhim. Demak, bu exercise'dan nimani o'rgandik? Siz umumiy bir nechta gapni to'g'ri maqsadini tushunish uchun so'zlarga e'tibor berishingiz kerak emas. Siz gap maqsadiga e'tibor berishingiz kerak. Masalan, birinchisida so'radi, I don't understand why did you do this deb so'radi bola. Men nega unaqa qilganingni tushunmadim desa, tabiiyki, endi javob berayotgan qismda because deb aytadi. Chunki men shunaqa maqsadda mana shu harakatni qilishga qaror qildim deydi. Va bu reasons for an action bo'ladi. Audioni ichida juda ham ko'p so'zlar ishlatiladi. Bunda hali aytganimizdek part 3da o'tgandik. Distractor so'zlar ko'p keladi. Ehtiyot bo'lishingiz kerak. Men sizga umumiy ko'nikmani o'rgatyapman. Distractor qanaqa bo'ladi? Masalan, reasons for an action o'zi variant, shunaqa kontekst o'zi, lekin har xil so'zlar keladi. Masalan, boshqa variantdagi yoki sizda section 4da birdan 10 gacha savol bo'lsa, siz 33-chi savolni qilyapsiz. So'zlari 34-chi savol so'zlari bilan bo'lishi mumkin. Yoki boshqa savol so'zlari bilan bo'lishi mumkin. Va bu sizda juda ham ko'p chalg'itadi. Shunga ehtiyot bo'ling. Mana maslahatim, shoshilmaslik kerak. Yana qayta aytaman bu yoqda. Kerakli joyda kerakli notlaringizni yozib qo'yishingiz mumkin agar sizga xalaqit bermasa. Lekin audioni to'g'ri kontrol qilish uchun birinchi o'rinda relaxed bo'lish kerak. Hayajonlanmasdan, shoshilmasdan audioni yaxshi eshitib, bir nechta gaplarni birgalikda bog'lab, gaplarni kategoriyalik bo'lib chiqish kerak. Demak, bu kategoriyalarni ko'rib chiqdingiz, listening section number 4da ham aynan mana shunaqa qismlarga bo'lingan bo'ladi. Sizni 10 minutlik o'sha leksiyangiz, lecture. Men juda ham sizlarga maslahat bergan bo'lardim. Video ostidagi izohlar qismida qoldirilgan bepul PDF-da bizga juda ham ko'p mashqlar berib o'tganmiz, juda ham ko'p testlar berganmiz. O'sha testlarni qilib chiqing, audiolarini eshiting, javoblarni tekshiring va eshitgan audioingizni aynan mana shunaqa turlardagi informatsiya qismlariga, bo'laklarga bo'lib chiqing. Bu sizga juda ham katta yordam beradi. Nafaqat section 4da, nafaqat aynan summary completion question type bilan, bu sizga hamma aspektlarda yordam beradi, ayniqsa bundan keyin kelayotgan reading qismida aynan shunaqa ko'nikma sizga asqotadi. Keling, yana bitta exercise ko'rib chiqamiz. Demak, videoyimiz ikkinchi qismida, darsimiz ikkinchi qismida questionga qarashni o'rganamiz. Demak, birinchi qismida biz o'rgandik kontekstni to'g'ri boshqarish uchun o'sha ma'lum bir qismlarga bo'lib chiqish kerakligini 10 minutlik audioni. Audio bilan ishlab o'rganimizdan keyin siz savollarni ham to'g'ri analiz qilishni tushunishingiz kerak. Bu ham juda muhim qism. Bu o'zi adilni texnikaga kiradi. Hozircha part 1, 2, 3larda o'sha ayniqsa 3-partda biz asosan audioga e'tibor berdik.
Endi ko'pchiliklaringiz comment yozdingiz, foydali bo'ldi deb, juda ham xursandman foydali bo'lganidan. Lekin part 3da yana shu bilan qo'shimcha ravishda savollarni to'g'ri analiz qilishni tushunganingiz ham sizga ko'proq yordam beradi va unga ham xudo xolasa Adelni dars alohida dars qilamiz. Demak, mana shu savolni analiz qilish, savolni konsentr qilish texnikalaridan biri section 4da juda ham muhim hisoblanadi. Mana shu texnikalardan kichkinasini ko'rib chiqamiz. Demak, Paul was interested in zoo, so took an ecology course at university. The course included a section on something, and an interesting lecture caused him to quickly change his degree. Paul says working in paleontology can be difficult, and he describes the conditions as. Demak, mana bu kichkina summary, bu note completion emas. Summary completion mana shunaqa bitta paragraf beradi va paragraf ichida ayrim gaplarni, ayrim so'zlarni tushib qolgan bo'ladi. Bunda savolni to'g'ri o'qib chiqish muhim, chunki paragrafda audioni eshitayotgan vaqtingiz fokus qila olmaysiz, diqqatingizni to'liq bera olmaysiz, shuning uchun paragrafni audio boshlanishidan oldin to'g'ri o'qish kerak. Ikkinchi muammo bu to'g'ri o'qib olgandan keyin ham bolalar fokus qila olmasligi mumkin. Demak, to'g'ri o'qishi birinchi sharti bu holat qilishni bilish kerak. Paul was interested in zoo, so took an ecology course at university. Men hamma studentlarga maslahat beraman. Listeninglarda ham, readinglarda ham, writingda ham savol o'qiyotganingizda savolga eng to'g'ri javob berish birinchi qadami. Birinchi qadam bu savolni to'g'ri holat qilish, savolni to'g'ri tushunish. Xalatda orqasidan, to'g'ri xalatda orqasidan to'g'ri tushuncha kelib chiqadi. Masalan, savolning asosiy qismi, masalan, interested in. Paul nimaga qiziqqandi? Yoki so tarafi. So took ecology course. Demak, savol ikki qismga bo'lingan. E'tibor bersangiz, bu section 4dagi eng ko'p uchraydigan struktura, eng ko'p uchraydigan format bunga to'g'ri shakllangan strategiya ko'rinikma sizga juda ham muhim kerak bo'ladi. Demak, bu qanaqa desak, agar bu birinchi qism Paulni interest haqida gap ketyapti, qiziqish haqida gap ketyapti va bu ikkinchi qism u ekologiya kursini olishi bilan bog'lanyapti. He took ecology course at university. Ekologiya kursini institutda tanladi. Ekologiya kursini o'qidi. Demak, bunda nimalar bo'ladi? Siz savolni to'g'ri topish uchun savolning birinchi yoki ikkinchi qismini savol gap kelsa boshingiz kerak. G'alati eshitiladi. Masalan, bu nuqta bo'lsa, bu o'zbek tilida darak gap deyiladi. Darak gap degani oddiy gap, bitta statement bu. Statement. Agar buni siz savolga hisob olsangiz, masalan, what was Paul interested in desangiz, Paul was interested in something, you can change it and say what was Paul interested in. Yoki yana boshqacha yasashingiz mumkin savolni. So took an ecology course at university. Why did he take ecology course at university? Deb savol ham yasashingiz mumkin. Bu sizda savolni to'g'riroq tushunishni olib keladi. Undan tashqari, audioda tabiiyki bu yana listening aynan so'zlar kelmaydi. Audioda xohlagan parafraza bo'lganda siz adashib qolmaysiz. Sizda xotirangizda kontekst qoladi, ya'ni ma'no qoladi, so'zlar qolmaydi. Nafaqat section number 4da, balki section number 1dan boshlab hamma savollarda IELTS'da eng katta distraktor mana shu. Bu distraktor siz savolni o'qiysiz, savoldagi aynan so'zlar sizni xotirangizda qoladi va diqqatingizda aynan so'zlar bo'ladi. So'zlarni parafrazasi kelgan holatda parafrazasi miya to'g'ri qabul qila olmaydi, ya'ni tezlik bilan operativ ravishda tushunib, tushunchangizdan kelib chiqib javob yoza olmasligingiz mumkin. Shunaqa holatda yordam beradi. Demak, xulosa qilganda, savolni to'g'ri tushunish uchun savol o'qilish kerak, savol highlight qilinish kerak. Savollarda ikkita qism bo'lishi mumkin. Ikkala qismni bilish juda ham muhim. Buni yana aytib o'taman nimagaligini. Nega? Chunki bunda interested in savol bu tarafdan ham yasalishi mumkin. Savol sizga Paul nimaga qiziqqani bilan boshlanishi mumkin kontekst audioda. Yoki teskarisi orqa tomonidan yasalishi mumkin. Juda ham qiziq. Bizda section 1, 2, 3 dan shakllangan tushunchalar bo'ladi va expectation bo'ladi, kutamiz bir narsani. Section 1 dagina eng ko'p holatlarda siz gap fill qila olgan bo'lishingiz mumkin. Gap fill, ya'ni bo'sh joyni to'ldirib qo'ygansiz. Tabiiyki, section 1 ga siz anaqa tushib qolgansiz, qolib ketib qolgansiz. Qolib qanaqa address deydi, oddiy
Адрес yazıp koyasız. Name deydi, name yazıp koyasız. Color deydi, blue deyip yazıp koyasız. Bu, nima deydi, o'sha logikaga mantiqqa to'g'ri keladi. Lekin bu summary completion, videoning boshida aytganimizdek, summary completion gap fill'dan farq qiladi. Farqi ham shunda. Bu summary, xulosa, xulosani xohlagan shaklda yasash mumkin va xulosani xohlagan shaklda parafraza qilish ham mumkin. While section number 4 shu narsani praktika qiladi. Ya'ni sizga agar audio Paul was interested in qismidan emasdi, unga o'xshamagan holda took an ecology course qismidan boshlab qolsa, siz adashib qolasiz degani. Tayyor bo'lmasangiz, aytish mumkinki, Paul took ecology course because deb javob aytadi, keyin o'sha narsaga qiziqqanini aytib ketishi mumkin. Ya'ni interest degan joyi bu yerda birinchi raqamda kelgan bo'lsa, birinchi navbatda kelgan bo'lsa, audio qismda bu ikkinchi navbatda kelgan bo'lishi mumkin. Ya'ni he took ecology course bu ikkinchi qism bo'lgan bo'lsa, audioda bunga o'xshamagan holda birinchi o'rinda kelgan bo'lishi mumkin. Bu shunaqa bo'ladi juda ham ko'p holatda. Ya'ni siz birinchi ko'rganingiz oxirda keladi, oxir ko'rganingiz birinchi keladi. Bu juda ham qiziq konsepsiya va bu konsepsiya sizga readingga juda ham asq qotadi. Reading juda ham ko'p savollarda, ayniqsa summary completionlarida, shu gap fill'larida juda ham ko'p mana shu praktika qilinadi. Bunga ehtiyot bo'lishingizni tavsiya etaman va section number 4 dan bu skillni ko'nikman to'g'ri rivojlantirsangiz, siz kelgusi akademik, ancha akademik bo'lgan va qiyinroq ham ko'pchilik uchun bo'lgan readingga to'g'ri ko'nikmani shakllantirib borasiz va albatta section number 4 da adashib qolmaysiz. Va qaytib o'taman, savollaringizni o'tkazayotganingizda eng asosiy sababi savolni xato, savol qismini aynan xato analiz qilganingizda va sizda expectation, o'sha audioni kutayotganingiz xato shakllanganda bo'ladi. Keyinlarini ham shunaqa ko'rib chiqamiz. The course included a section on something and an interesting lecture caused him to quickly change his degree. Bu ham ikki qismli savol, chunki end bunda so bilan bog'langan bo'lsa, bu end bilan bog'langan. Demak, birinchi savolning qismi kurs qanaqa sectionda o'z ichiga olgan. Demak, u ekologiya kursida o'qiyapti uje, allaqachon ekologiya kursida o'qiyapti Paul va o'sha ekologiya kursining ichida qaysi fanni o'qigan. Savol shundan so'rayapti va bu birinchi qism. Ikkinchi qism nima deyapti? An interesting lecture caused him to quickly change his degree. Va bu o'qigan narsasi, o'qigan fandagi leksiyasi, ma'ruzasi uni olib kelgan. Nimaga olib kelgan? Change ga olib kelgan. Change ga olib kelgan. Ikkinchi savol qismi, nega u kursini o'zgartirdi, degrisini o'zgartirdi? Shundan kelib chiqib yasalgan. Birinchi qismdagisi esa section, qaysi sectionning nomi o'shandan kelib chiqib yasalgan. Demak, bunda biz yana question markli savol yasab olamiz. Bizga uzun gapni qisqartirib, yaxshiroq tushunishimiz uchun yordam beradi. The course include a section on savol qilamiz. What did the course include? Okay, what section did the course include? Ya'ni kurs qanaqa sectionni o'z ichiga oldi? Yoki Paul nega o'z kursini o'zgartirdi? Degrisini Paul nega o'zgartirdi? Mana shunaqa ikkita tarafli joyda hisob olamiz va audio qismida bularni almashtirib aytsa, o'rnini almashtirib aytsa, ya'ni birini o'rniga 2 deydigan bo'lsa, siz bemalol kontrol qilib, to'g'ri javobni panika qilmasdan, shoshilib qolmasdan yozib qo'yishingiz mumkin. Juda ham zo'r texnika. Men hammalaringizga maslahat beraman. Nafaqat section number 4 da, balki qolgan sectionlarda ham siz agar summary completion ko'rib qolsangiz yoki ayrim savollarni tushunishda yoki esda saqlab qolishda qiynalsangiz, o'sha berilgan vaqt davomida iloji boricha berilgan gaplarni savol gaplarga yasab olsangiz agar bu ancha osonroq kechadi. Va bu ikkita qismli savollar section number 4 da ko'proq uchraydi qolgan sectionlarga nisbatan. Va hali aytib o'tdim, readingda ham ko'proq uchraydi. Demak, keling, 3-chi savolni ham ko'ramiz va audioni bajaramiz. And Paul says working in paleontology can be difficult and he describes the conditions as. Demak, bu nisbatan osonroq, oddiyroq savol, chunki qismli nima deydi, nimasi bor, tartibi bor. Demak, Paul paleontologiyada ishlashi qiyin deb aytadi. Va shuning uchun
Bu shundan kelib chiqib, u holatni nima deb tasvirlaydi? Bu birinchi qismi, so ikkinchi qismimiz bog'liq. Pullar juda alohida emas. Demak, adashishingiz ehtimoli juda kam. Ishlash sharoiti juda ham og'ir va qanaqa aynan og'ir. Yozadigan so'zingiz negativ bo'lishi kerak. Difficult va difficult aynan qaysi formatida difficult? Qanchalik og'ir? Mana shu odatda adjektiv bilan beriladi. Buni ham bilib oldik. Demak, uchala savolni ham ko'rib chiqdik. Keling, audioni eshitamiz va javoblarni yozib qo'yamiz. Good morning everyone. My name is John and I'm a paleontologist. Now, when most people hear that, they immediately get an image of an old professor studying dried up dinosaur bones, or else they think of a great adventurer from the movies. Well, I'm neither. But I would like to talk to you today about how I came to be a paleontologist and the reason I believe it is an important job. All my life, my main interest has been the environment. So I actually started out as an ecology student. As part of my degree course, I had to do a unit on extinction, and a lecturer visiting from another university gave us a talk on Australia's extinct animals. One of the animals he talked about was called the Diprotodon. It's an ancestor of the modern Australian wombat. He described this enormous animal crossing ancient lakes, getting stuck in the mud, and becoming part of the fossil record, which is what we call the preserved remains of animals and plants that we find. And I was fascinated. So fascinated that I immediately changed courses. But paleontology isn't all easygoing. The very first field trip I went on was pretty awful. We went to an outback fossil site and we were digging in extreme conditions. I've learned since that that's pretty standard for work like this. Mana exercise-ni ham bajarib oldik. Javoblarni tekshirishingiz mumkin. Birinchisi environment, extinction va extreme so'zlar bo'ldi. Demak, environment-ga yaqinroq bo'lgan bugungi mavzu. Bu exercise-da qiynalib qolgan bo'lsangiz, javoblarni o'tkazib yuborgan bo'lsangiz, hech qisi yo'q. Audioni qaytadan eshitib ko'ring. Yaxshilab analiz qilib, to'g'ri javobni omagunizcha bo'shashmang. Demak, juda ham qiziq holatni ko'rdik. Bu o'sha IELTS-ga moslab yasalgan exercise. Birinchi holatda environment bilan extinction savollar orasida juda ham kam vaqt berildi va kam gapirildi. Lekin ikkinchi holatda bizda ikkinchi savol va uchinchi savol orasida juda ham ko'p gapirildi. Bunaqa holatlar ham IELTS'da juda ham ko'p uchraydi. Ya'ni ayrim savollar juda ham bir-biriga yaqin aytiladi va ayrim savollar orasida juda ham ko'p informatsiya beradi. Kontekst kengayib, bu rubbish informationga aylanishi mumkin, siz chalg'ib qolishingiz mumkin, ayrimlar o'ylagan bo'lishi mumkin, nega cho'zilib ketdi, o'tkazib yubordimmi degan xavotirli siz chalg'itib qolishingiz mumkin. O'shalardan o'tish uchun va savollarni hammasini to'g'ri javob bilan topish maqsadida siz hali aytganimizdek ikkita qismdagi metodda ishlashingiz kerak. Birinchisi audioni to'g'ri kontrol qila olish, ularni adelni qismlarga bo'lib, ikkinchisi savolni to'g'ri analiz qilish. Savolni to'g'ri analiz qilish qaytadan aytib o'taman, highlight qilishdan boshlanadi. Savolni gapni question sentence-ga aylantirib olishdan davom etadi va ikkita qismi borligini yodda saqlash kerak. Chunki IELTS kontekstida har bitta practice testingiz qanday boshlanishini, imtihonda qanaqa savol yasalishini bilmaysiz va bu texnikalar sizga yordam beradi va siz ko'nikmalarga ega bo'lib olasiz, xudo xohlasa. Mana listening section number 4, part 4 ni summary completion question type bo'yicha ko'nikmalarga ega bo'lib oldik. Qaytarib o'taman, video ostidagi izohlar qismidagi PDF-da, bepul PDF-da biz Telegram kanalga link qoldirganmiz. O'sha Telegram kanaldan PDF-larni, mashqlarni, men sizga yana ortiqcha qo'shimcha nimalar vazifalar beraman, kitoblar beraman, o'sha kitoblarni yuklab olib, ko'nikmalaringizni yanada rivojlantirishingiz mumkin, yaxshiroq tayyorlanishingiz mumkin. Ularni hammasini albatta bajaring. Video darsini qayta-qayta ko'ring. Bir mashqni bajarib bo'lganingizdan keyin darsni qaytadan ko'rib chiqsangiz yoki dars bo'yicha not olgan bo'lsangiz, o'sha darsdagi texnika strategiyalarga qo'yib chiqsangiz, sizga yaxshiroq yodingizda qoladi va test jarayonida yaxshiroq to'g'ri javoblarga ega bo'lishingiz mumkin.
Shu bilan birga section number 4 bo'yicha bizda ya'ni boshqa question type ham bor. Summary completion bilan birga keladigan note completion degan question typeimiz ham bor. U o'ziga xos bo'lgan boshqacharoq strategiyani talab qiladi, boshqacharoq yondashuvni talab qiladi. Shu bilan birga agar siz 3-darsni ko'rgan bo'lsangiz va 3-dars bo'yicha qiyinroq, nisbatan qiyinroq mashqlarni bajarib ko'rgan bo'lsangiz, sizga multiple choice yonida birga matching keladi yoki flowchart completionni keladi. Flowchart completionga alohida e'tibor bering. Qaytarib o'taman, agar siz 2022 yil mobilida test topshirmoqchi bo'lsangiz, juda ham ko'p savollar listeningda flowchart completion ham tushyapti, o'z ichiga olyapti va bu sizga kerakli skill. Shu bilan birga praktika jarayoningizda part 2-dagi multiple choice'ni part 3-dan farqlashni ham mustaqil ravishda o'rganishingizni maslahat beraman. Agar nasib qilsa, xudo xohlasa, hali aytganim question type'lar bo'yicha, ko'nikmalar bo'yicha yana darslarni olib sizlarga taqdim qilamiz, xudo xohlasa harakatidamiz. Ungacha linkga kiramiz, Telegram kanalidagi mashqlarni yuklab olamiz, audiolarni eshitamiz va menga juda ham qiziq, yana aytib o'taman, javoblaringiz bilan bo'lishing va xohlagan partingizdagi muammolar bo'layotgan bo'lsa, o'shlar bo'yicha ham savollaringizni izohlarda qoldiring. Xudo xohlasa, keyingi darslarga ko'rishguncha good luck. Tugadim? Bo'ldi, chotki. Если английский, то только в Томпсон.